Eldor, nimaga chaqirding o'zi mani bu yoqqa? Man bu yerga chaqirishimdan maqsad bitta gapim bor edi. Faqat shu dilingni og'ritib qo'yamanmi deb qo'rqyapman-da. Dilimni og'ritadigan gap gapirmasang kerak. Shu desang, senga qanday aytishni bilmayapman. Bilasan, maktab paytida ham senda ko'nglim bor edi. Eshitdim, eringdan qaytibsan. Xo'p, keyinchi? Xullas, gapi qisqasi. Bilaman, har bir ayolga erkak kerak. O'zim sani kam-ko'stlaringga qarab turaman. Faqat bitta shartim bor. 10 kunda bir mehmon qilasan. Xo'p, shartingga roziman. Faqat meni ham bitta shartim bor. Ha, yo'q, e? Qanaqa shart ekan? Eshitdim. Sani ham singling qaytib kelganmish. Agar shartimga rozi bo'lsang, mani ham akam sani singlingdan har 10 kunda xabar olib turadilar. Rozimisan shu shartga? Nima? Nima deganing bu? Pichog'i oldin o'zingga ur. Og'rimasa birovga. Sog' bo'l, sinfdosh. Mayli alda, mayli kul. Qaytar dunyo tayyordir.